Hamza aka, qo'limdagi kitoblar yangi nashrdan chiqqan. Qaynoqqina. Nima deb o'ylaysiz? O'zi bugun poytaxtda nashr etilgan mana shu kitoblar chekka hududga, kutubxonalarimizga yetib borishi uchun zamonaviy sharoitlar, umuman logistika tizimi bizda qay darajada o'zi? Xayrli oqshom, yaxshilar. Gapiring talk show'si efirda. Bugun O'zbekistonda kutubxonalar yetarlimi? Ular qay darajada zamonaviy degan mavzularda mehmonlarimizga gapiring deymiz. Qanday bo'lish kerak o'zi zamonaviy kutubxona? Biz milliy kutubxona deganda bu ochiq, hamma kirish mumkin bo'lgan bozor emas. U kongressning kutubxonasi, bu milliy. Bizniki nima kam? U ham milliy kutubxona. Bu millatniki, milliy kutubxona. Bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q. Maktab kutubxonalarimizda sharoitlar yaxshi emas. Undan ko'ra men uyimda o'tirib o'qiganim yaxshiroq. Ikkalovini bir-biri bilan uchrashtirib qo'ysa bo'lmaydi-dir. Hozir bitta qo'llanma qilib berishadi, keyin ketamiz. Yoshlar kitob o'qimaydi deyatganlarni o'zlari kitob o'qimayapti. O'zi kitob o'qish ma'lum bir ma'noda trendga aylandi yoshlar orasida. Har bir sohada eng yaxshi mudofa bu o'zgaruvchanlik. Ya'ni mazmun mohiyatini saqlagan holda yangi shaklga o'tishdan qo'rqmaslik kerak. Bu kutubxonalarning mavjudligiga ham tegishli, to'g'rimi? Zamonaviy kutubxonaga ishora qilyapsiz. O'zi u qanday bo'lishi kerak? Marhamat. Keling, shu savol bilan mehmonlarimizga yuzlanamiz. Kimdan boshlaymiz? Zamonaviy kutubxona birinchi o'rinda kitobxon uchun hamma sharoitga ega bo'lishi kerak. Ham texnologik jihatdan, ham axborot resursi mavjud bo'lishi kerak. Nima axborot qidirsa topadigan joy bo'lsa, o'shanda zamonaviy kutubxona bo'ladi. Kutubxonani joylashuvi muhim. Aholi qatnovi muhim. Aholi qatlamini qaysi axborotga ehtiyoji muhim. Zamonaviy kutubxonada avvalambor kitobxonga erkin muhit yaratilishi kerak va u kutubxonaga kira olishi uchun hech qanday to'siqlarsiz, odimlarsiz erkin erisha olishi kerak, ya'ni o'sha kutubxonadagi resurslarga. Birinchi o'rinda turadigan sabablardan bittasi bu u yerdagi erkinlik va u yerdagi qolgan imkoniyatlar menimcha keyingi o'rinlarda. Boy aytganingizdek, xuddi barcha imkoniyatlarni yaratib qo'yapmiz, lekin u yerda hech kim yo'q, bo'sh. Lekin bir chekka hududda imkon qadar imkonlarimizdan kelib chiqib yaratilgan kutubxona gavjum ekan va u yerda biz erkinlikni ta'minlay olayotgan ekanmiz. Buni men zamonaviy kutubxona deb ayta olaman. Qo'shilaman. Zamonaviy kutubxona subyektiv fikrim. Coworking markazlarni, antikafelarni formatidagi joy bo'lsa va o'sha hududda joylashuv muhim deyishdi. Aynan shunaqa joylar bo'lmasa. Qachonki kutubxonaga kelganda, o'tegma-tegma, bu yoqda kofe ichma, bu yoqda suv bilan kirish mumkin emas deyiladigan bo'lsa, tabiiyki bir past turib kelarman deyishadi. Men bir post qoldirgan edim, haqiqatdan ham Pentagonga kirishdan qiyinroq, chunki Pentagonga undan osonroq kirganman-da shaxsan. Qanday qiyinchiliklarga? Hujjat so'rash va kirgandan keyin o'sha taqiqlar mumkin emaslar. Yana nima uchun hujjat so'rayapsizlar? Masalan, men juda tez kirganman deb u yerga. Hujjat bilan kirasizda baribir. Kutubxona birinchi navbatda erkinlik berish kerak odamga, to'g'ri. Ikkinchi navbatda kutubxonada mening o'zim shaxsiy fikrim, agar kimgadir qiziq bo'lsa, kislorod bo'lish kerak u yerda ko'proq. Yo'q, kutubxona bu chi boyligimiz yig'ilgan joyda u yer. Bu yerda qimmatbaho kitoblar bo'lishi mumkin. Fikr bildirsam mayli. Kirib chiqayotganda tekshirsa kifoya-ku. Agar biz milliy kutubxona misolida gapirayotgan bo'lsak, fikringiz to'g'ri. 4-5 yil oldin shunaqa edi. Ikkita postdan o'tardingiz, ikkita. Hozir unaqa emas, soddalashtirilgan. Faqat kirishda Milliy gvardiyaning xodimlari turadi. Undan keyin kutubxonachi qizlar prosta oddiygina shu qayd qiladi. Tasdiqlovchi hujjat talab qilinadimi? ID karta. Faqat ID kartani hamma fuqaro ham o'zi bilan olib yuravermaydi. Masalan, meni hozir kitob o'qim keldi. Uyimga borishim kerak, ID kartamni olishim kerak, keyin milliy kutubxonaga borishim kerak. Bir martalik foydalanishingiz mumkin bo'lgan yo'li bor uni ham. Bir martalik foydalanish. Bu ham to'siqda. Yo'q, to'siq. Endi yana bitta narsani hisobga olishimiz kerakda. Biz milliy kutubxona deganda bu ochiq, hamma kirish mumkin bo'lgan bozor emas u. U milliy kutubxonada bizning qadriyatlarimiz saqlanadi. Unda qancha qimmatbaho kitoblar saqlanadi. U biz hech joyda unaqa yo'q deyishimiz ham noto'g'ri. Kutubxonasiga kirib ko'rganmisiz? U kongressning kutubxonasi. Bu milliy. Bizniki nima kam? U ham milliy kutubxona. Bu millatniki, milliy kutubxona bu. Kongress u kongressi kutubxonasi. Hozir tortishuv yilga. Millat kira olmas ekan, unga to'siq bo'lar ekan. Yo, kira olmas ekan degan to'xtam to'g'ri emas. Yo, kiradi. To'siq bor-da. To'siqlar, yo'q, to'siqlar. To'siqlar deyotganinglar bu o'rnatilgan tartiblar. Kutubxonalarda intellektual kapital shakllanish o'zi maqsad qilib olingan. Kutubxonaga ro'yxatdan o'tish nima imkoniyat beradi foydalanuvchiga? Har tomonlama uyida o'tirib
o'sha siz ro'yxatdan o'tgan hujjatingiz bo'lmasa, siz uyingizdan turib axborotga ertasi kuniga buyurtma berib qo'ya olmaysiz. Bu birinchi muammoga duch kelasiz agar ro'yxatdan o'tmasangiz. Buni to'siq deb bilganlar uchun men yana bir aytib o'tishim mumkin. Bu ID karta deymiz biz. Xo'p, ID kartani elektron tarzda ham ko'rsatsa bo'ladimi? Elektron tarzda ham siz ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Elektron tarzda ro'yxatdan o'tib, ID kartani siz borgan kirish mumkinmi? Telefonda rasmini ko'rsatib kirish mumkinmi? Albatta mumkin. Mumkin-a? Siz ro'yxatdan o'tganmanman elektron ko'rinishda. Men a'zo bo'lmoqchiman desangiz kiritadi. Birinchi martada aytayapman. Onlayn uyda turib siz ro'yxatdan o'tib qo'ygansiz, lekin qo'lingizda ID kartangiz yo'q. Men onlayn ro'yxatdan o'tganman, ID kartamni olaman desangiz, sizga to'siq yo'q. Ha, o'tmagan bo'lsa-chi? O'tmagan bo'lsa kirib azo bo'lishingiz kerak. Kirib hujjat kerak. Yo'q, masalan, shuni soddalashtirsa bo'ladi-ku. Masalan, sizlarga shunaqa o'rnatsak-ki, Face ID degan narsa bor, hozir to'g'ri aytayaptilar. Men kirdaman, men Face ID'mni olishi bilan men O'zbekiston fuqarosiligim. ID'ga ulangan bo'lsa bo'ladi, ichki ishlar bazasiga ulangan bo'lsa chiqadi. Bazasi bilan bog'lasanglar bo'lmaydimi? Yo'q, birlamchi ma'lumotlar menimcha cheklovi yo'q hech qanaqa. Davlat xizmatlari ham ulangan unga. Ha, davlat xizmatlari ulangan. Masalan, hozir ta'lim tizimida ham hammasi ulangan. Sog'liqni saqlash ulangan. Sog'liqni saqlash ulanyapti. Masalan, sizning smartfoningiz har doim yoningizda yuradi. Elektron ko'rinishda hujjatingiz bo'lsa, muammo yo'q, hech qanday to'siqlarsiz siz ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Elektron tarzda ham buni ochig'ini bu xalq to'liq hisoblashimiz kerakda. Masalan, shunday qatlam vakillari bor. 60 yoshdan oshgan shunaqa yaxshi kitobxonlar bor. Hozirgi kungacha Android telefonlarni ishlatmaydi. Ayniqsa kitobxonlarga bu o'sha eski kitobxonlarga bu xos xususiyatda. Ular kitob telefondan oladigan ma'lumotni kitobdan olishni yaxshi ko'radi. Masalan, viloyatdan keldi, Qoraqalpoqdan keldi, Xorazmdan keldi, Toshkentga keldi, bir ish bilan keldi, 2 kun vaqti bor ekan. Qaradi, kutubxona turibdi, yonida nima deydi? ID kartasi yo'q, pasporti yo'q. Kirdi kutubxonaga, kitob o'qimoqchiman, men bir 5 soat shu yerda kitob o'qib, bir qani milliy kutubxonada o'zi qanaqa o'zgarishlar bor, oldin kirganman deb kirmoqchi. Demak, u o'z-o'zidan kira olmaydi, shunaqami? Yo'q, birinchi qavatda xuddi siz aytgan hozir yuqorida sanab o'tgan kamchiliklar bilan kelgan foydalanuvchilarimizga imkoniyat yaratilgan. Kutubxonachi qizlarimiz, navbatchi qizlarimiz ulardan qanday buyurtmalari bo'lsa olib, o'sha joyda xizmat ko'rsatamiz. Ya'ni ichkariga kirmagan holda o'sha yerda birinchi qavatda o'quv zallarimiz bor. Narsaki, balki bu qachondir zarur bo'lgandir, bunaqa chora, bunaqa ichki tartib qachondir kerak bo'lgandir, lekin ishoning, yaqinda men bir chet davlat kutubxonasiga bordim. Oddiy metal detektordan shunda o'tdim, men xorij fuqarosiman. Hech kim mendan hujjat so'ragan yo'q. Kirdim, xohlagan kitobimni oldim, o'qidim. Orqasida dumaloq anovi bor, yaltiroq gologramma bor. Agar yoningizda olib chiqib ketsangiz, hamma yoqni ovozi va signalizatsiyasi bor. Bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q. Shundoq ham 90% ma'lumotni biz internetdan olayotgan bir paytimizda kitobxonlarni kutubxonaga yana qaytarish uchun 10% kitobxon bor hozirda. Shunga ham agar qanaqadir cheklov qo'yadigan bo'lsak, uni yo'qotamiz. To'g'ri tushunibsiz degan umiddaman. Endi bu 2010-yilda qurilgan bino haqida gapiryapmiz-da. 2010-yilda qurilgan bino, o'sha siz aytayotgan tartiblar asosan o'sha davrda o'rnatilgan. Va hali ham yengillatildi. Hozir yana bir taklifimiz bor. Xuddi siz aytgandek, bizni mana shu milliy kutubxonani atrofida bilsangiz, hozir zo'r daraxtzor bo'lgan. O'shani hozir taklif bor. Qo'shib olish kerak shuni. Demak, reja bor, shundaymiz, reja bor. Ishlab chiqyapmiz taklif. Bu yaxshi yangilik. Mana hozir milliy kutubxonamiz haqida gap ketdi. Bizda bu borada lavhamiz bor ham bizga. Marhamat. Jarayonda kuzatamiz. Joy talash holatlari bo'ladi. Ularni ko'rib bir jahlingiz chiqsa, bir xursand bo'lasiz-da, bilim olish uchun joy talashyapti-da. Shu yerdan foydalanish uchun kurashyapti desak ham balog'a bo'lmaydi. Yana shu narsani kuzatishimiz mumkinki, biz faqat chet el kutubxonalarida ko'rganmiz, havas qilganmiz, yotib olib kitob o'qishlari, javonlarning orasiga kirib olib, o'zlarini erkin his qilib, o'zlarini uyidek his qilib, mutolaani davom etkazishlarini ko'rib, havas qilib, ertakdagi holatlarni tasavvur qilganmizda, ana shu holatlarimizni o'zimizning kutubxonamizda kuzatyapmiz. Siz javonlarning oralarida ham kitobxonlarni ko'rishingiz mumkin. Kitobxon kutubxonaga kelar ekan, uni birinchi talabi o'zi xohlagan kitobni, manbani tezkorlik bilan topish va o'z vaqtida foydalanish. Kutubxonani vazifasi shuda o'zi, kitobxonni talabini qondirish. Mana shu talablar agar
tezkorlik bilan amalga oshirilsa, menimcha zamonaviy kutubxona mana shu bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekiston Milliy kutubxonasi aynan shu siz aytayotgan zamonaviy kutubxona talablariga javob beradi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bizda elektron xizmat ko'rsatish bo'yicha maxsus apparatlarimiz ham kelgan. Kitobni olish hamda kutubxonaga topshirish jarayonini hech qanday kutubxonachini yordamisiz amalga oshirish imkoniyati mavjud. Ushbu uskunalardan foydalanish bo'yicha ozgina noqulayliklar, foydalanuvchilarimizni yaxshi tushunmasliklari tufayli bizda hozir ushbu apparatlar orqali xizmat ko'rsatish unchalik rivojlanmayapti. Ma'lum bir vaqtlar o'tib, ushbu apparatlardan foydalanish ham rivojlanadi. To'g'ri, zamonaviy kutubxonada barcha sharoitlar bo'lishi kerak, shu o'zini uyidek his qilish kerak. Chet el kutubxonalarini kuzatishimiz mumkin. Audio kitoblarni eshitib o'tirish uchun alohida zonalar, joylar qilinishi. Bizda ham mana shu loyihalar amalga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. Binomizni kengaytirish haqidagi hozirda fikrlar, qanday zallarni tashkil etish haqidagi fikr mulohazalar bizni jamoamiz o'rtasida muhokamalarga sabab bo'lyapti. Tez orada albatta kutubxonamizda katta o'zgarishlar bo'ladi. Dunyodagi kutubxonalar haqida gapirdingiz va dunyodagi eng zamonaviy kutubxonalar o'zi qanday bo'ladi? Muxbirimiz Umid Pirboyev lavhasida ko'ramiz. Bugun butun dunyoda eng zamonaviy ko'rinishdagi kutubxonalar shu darajada ommalashganki, u yerda kuni bilan o'tirib kitob o'qisa arziydi. Ayniqsa bu tizim to'liq raqamlashtirilgan va innovatsion bo'lsa. Dunyoning shunday kutubxonalaridan biri esa Boekmanteyn and Library Quarter nomli kutubxona Gollandiya shaharlaridan birida joylashgan, kub ko'rinishda barpo etilgan bu binoning tomiga xuddi piramida joylashtirilgandek ko'rinadi va bu odatdagi bilan shahardagi boshqa binolardan ham ajralib turadi. Book Mountain, ya'ni kitoblar tog'i iborasi aynan kutubxona nomi uchun bejiz tanlanmagan. Sababi bu binoga kirishingiz bilan zalning o'rtasida kitoblardan tog'ni yodga soluvchi shakl yaratilganining guvohi bo'lasiz. Kutubxonadagi kitoblar bir necha bo'limlarga ajratilgan bo'lib, bu qidirgan kitobingizni tezda topish imkonini beradi. Niderlandiyaning Spichkenisse shahrida joylashgan noyob kutubxona 2012-yilda ochilgan. Book Mountain 9300 kvadrat metr maydonga ega va unda 100 mingga yaqin kitoblar mavjud bo'lib, kunlik kitobxonlar qatnovi esa 1000 nafardan oshadi. Yana bir narsa, bu yerda faqatgina kutubxona emas, balki zamonaviy dam olish maskanlari va madaniy hordiq chiqarish uchun lokatsiyalar ham mavjud. Birmingemdagi yangi kutubxona Buyuk Britaniyaning esa eng katta kutubxonasi, shu bilan birgalikda Yevropaning eng yirik madaniy markazlaridan biri hisoblanadi. Shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, bu bino niderlandiyalik arxitektorlar tomonidan loyihalashtirilgan va buning old ko'rinishi juda ham noodatiy shaklga ega. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, bu oddiygina halqalar yordamida chiroyli ko'rinishga ega naqshlar yaratilgan va bu naqshlar binoga o'zgacha chiroy baxsh etadi. Kutubxona bir necha qavatdan iborat bo'lib, bu yerda Buyuk Britaniyaning nodir adabiyotlari va shu bilan birgalikda jahonda nom qozongan ijodkorlarning asarlari aynan mana shu yerda saqlanadi. Bizni qoyil qoldiradigan yana bir kutubxona Norvegiyada joylashgan va Nessel kutubxonasi o'zining o'ziga xos zamonaviy arxitekturasi bilan ajralib turadi. U katta, ochiq joy va zamonaviy materiallardan foydalanilgan. Binoning tashqi ko'rinishi va ichki interyeri juda jozibali. Kutubxona 1500 kvadrat metr maydonga ega. Bu maydon ichida kitoblar, jurnal va boshqa o'quv materiallari joylashtirilgan. Bu manzil 60 mingdan ortiq kitoblar va boshqa materiallarni o'z ichiga oladi. Shu bilan birga foydalanuvchilar uchun kompyuterlar va boshqa resurslar ham mavjud. Bilasiz, koreyslar kitob o'qishni juda ham yoqtirishadi va aynan Koreyaning Sejon Milliy kutubxonasi 2013-yilda qurib bitkazilgan va buning maydoni 21 ming kvadrat metrni tashkil etadi. Shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bu kutubxona 4 qavatdan iborat bo'lib, 1-2 qavatlarda siz bemalol kitob o'qib dam olishingiz mumkin bo'ladi. 3 qavatda esa turli xil tadbirlar va konferensiyalar o'tkazilishi mumkin. Yana bir narsa, bu kutubxonaning 4 qavatida restoran ham mavjud bo'lib, siz bemalol bu yerda tamaddi qilib olsangiz ham bo'ladi. Sejon shahrida joylashgan Milliy kutubxona Koreya Milliy kutubxonasining birinchi filiali sanalib, majmuaning tashqi qiyofasi varaqlanayotgan kitobning shaklini yodga soladi va o'zining noodatiy dizayni tufayli osonlik bilan kitoblar makonini topib olish imkonini beradi. Shuningdek, bino arxitektura dizayni koreyaliklarning o'z qadimiy bino va inshootlarining dizaynini eslatadi. Bu esa Koreya xalqining o'z tarixini unutmaganligini va qadimiy arxitektura bilan haytek uslublarni uyg'unlashtirib, yangicha yondashuvlardan foydalanishayotganligini ko'rsatib beradi. Mana Hamza aka, hozir mana eng zo'r kutubxonalar haqida lavhani tomosha qildik va men ham eshitgan edim, Niderlandiyadami, Gollandiyadami, shunday kutubxona shunday joyda qurilgan ekanki, u yerga shu yorug'lik
tushadigan nuqtada qurilgan ekan. Ya'ni kunduzi umuman chiroqni yoqmasdan ham u yerda kitob o'qish imkoniyati bor ekan. O'sha boya siz aytganingizdek, joy ham juda muhim. O'rnatilgan binoni o'rnatilgan joy ham kutubxona uchun juda muhim ekan. Har bir bino o'zi ideal talabga javob berishi uchun avvalambor birinchi maqsad rejalashtirishda o'sha binoni rejalashtirib qurilsa, o'shanga moslab o'sha standartlar asosida qurilsa, haqiqatan ham ilmiy yondashuv kerak va hozirgi kunda kutubxonalar sifati haqida gapirdik. Endi soni bilan bog'liq vaziyat ham ko'p muhokama qilinadi. Menga berilgan statistikaga ko'ra, bugungi kunda respublikamizda 13 mingdan ortiq kutubxona faoliyat yuritmoqda. Ziyolilar vakili sifatida aytingchi, bu raqam ko'pmi yoki kam? Bugungi kunda 13 mingdan ortiq kutubxonamiz bor, lekin bu yerda kutubxona toifalarga bo'linadi-da. Ommaviy kutubxonalar biz soni 700 dan ortiq. Ommaviy kutubxonalar hamma kirib foydalanish mumkin bo'lgan. Lekin 13 ming ta kutubxonaning asosiy qismi bu maktab kutubxonalari qamrab oladi, 10 mingdan ortiq. Shuni hisobiga men o'yladim-da, maktablarni sonidan ham ko'p ekan hatto. 13 ming qayerdan chiqdi bu raqamlar deb hayron bo'layotgan edik. Masalan, tashkilotlarning ichidagi kutubxonalar ham kiritilgan bunga. Demak, asosan shu maktablar hisobiga son oshib ketgan, to'g'rimi? Lekin yana bitta narsani hisobga olish kerak. Biz axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligi bu statistikani yuritish bo'yicha vakolatli organ. Har yili statistika agentligiga topshirib boramiz. Bunda hozirgi kunda ko'zda tutilmagan, hali ro'yxatga olinmagan mingga yaqin mahalla kutubxonalari ko'zda tutilmagan. Bormi o'zi shu mahalla kutubxonalari bor. Mahalla kutubxonalari bor. Rasman statistikasi ham bor edi, faqat u ro'yxatga to'liq olinmaganligi uchun bu statistikaga kiritilmadi. 900 dan ortiq berilgan, lekin oxirgi paytda men Toshkent shahrida qilinayotgan 100 dan ortiq kutubxonalar, mahalla kutubxonalari bilan bu 1000 dan oshdi deb aytsak bemalol bo'ladi. Menimcha, masalan, shu kutubxonalar faoliyati bilan 1,5 yildan beri shug'ullanib kelaman. Mahalla kutubxonalari bilan juda ham ko'p joylardan murojaat bo'ladi. Menimcha, bu raqamlarda biroz yanglishlik bor, Almardon aka. Bu bizda buncha mahalla kutubxonalari yo'q, menimcha. Yo'q, mahalla kutubxona deganda mana Xalq banki tomonidan qilingan namunali kutubxona emas. Ularda bitta xonada tashkil qilingan kutubxonalar hisoblanadi. Mahalla kutubxonalari kutubxona deb hisoblanishi uchun nima bo'lish kerak? O'zi kutubxona bo'lishi uchun unda nechta kitob bo'lish kerak? Bino nechiga necha bo'lish kerak? Shunaqa qanaqadir standart bormi? Da, normativlar. Qaysi tartibdan keyin uni kutubxona hisoblaysizlar? Qaysi talablar bo'lgandan keyin kutubxona hisoblaysizlar? Kutubxona bo'lishi uchun kutubxonani birinchi navbatda kitob yadrosi bo'lish kerak. Kitob yadrosi qanaqa shakllanadi? O'sha kutubxona joylashgan joydan kelib chiqib, aholi qamrovi, hali aytganimdek, talabdan kelib chiqib kutubxona shakllanadi. Masalan, qozoq millatiga mansub bir mahalla joylashuviga qoraqalpoq tilidagi kitoblarni hammasini qo'yib qo'ya olmaysiz-da, yoki rus tilidagi adabiyotlarni hammasini shakllantirib qo'ya olmaysiz. Aholi sonidan kutubxonani joylashgan joydan kelib chiqib 2000 dan ortiq kitob bo'lsa, bitta shtat birligi, ya'ni kutubxonachi qo'yilishi mumkin. Buni kutubxona deb to'laqonli maqom berib, u joyda kutubxonani tashkil etish mumkin bo'ladi. 2000 dan ziyod bo'lmaguncha kutubxona deb hisoblanmaydi. Yo, u maqom berilib, ro'yxatga olish kerakmi unga? Ro'yxatga qo'yilish kerakmi kutubxona bo'lish uchun? Kutubxona bo'lib, yuridik maqomga ega bo'lish kerak kutubxona. Shunda tizim ishlaydi. Aynan kutubxonani saqlovi, kutubxonani doimiy faoliyat olib borishi, o'sha kommunal xizmatlari kutubxonani to'liq nima deymiz, eksploatatsiyasi, uni to'liq faoliyat, to'laqonli faoliyat olib borish uchun hamma kriteriyalarga javob berish kerak. Buni mahalla kutubxonasi deb hozir e'lon qilib, Alimardon Rasulovich aytganlaridek, 900 dan ortiq kutubxonalar bor, haqiqatda bor. Ular kutubxona, mahalla kutubxonasi maqomiga ega emas. Toshkent shahrida tashkil qilingan, mana Xalq banki tashabbusi bilan tashkil qilingan kutubxonalar bugungi kunda endi bir qadam oldinga chiqishdi. Ular haqiqatda shtat birligi bor, oylik olishyapti, kutubxona maqomiga yaqinlashyapti ular. Lekin hali ham yetmagan demoq. Yo'q, yetmagan. Studiyamizda tarmoq faoli, kitob jon kuyari Shahnoza Navro'zova ham qatnashyapti. Shahnoza, siz ham tashkil
qilgansiz kutubxona va avvalgi ko'rsatuvlarimizda lavha tayyorlagandik. Bugun mehmon sifatida taklif etdik sizni. Siz orqali chekka hududlardagi kutubxona muammosini ham ko'rdik, his qildik, to'g'risi. Va biz poytaxt markazidagi vaziyat bilan maqtanishimiz mumkindir, lekin chekka hududlarda muammo ko'lami katta va bular haqida o'zingizdan eshitsak yaxshiroq bo'lardi, nazarimda. Avvalambor aytishim kerak, men kutubxonachilik sohasida o'qimaganman, lekin kitobxonman, faol va bolaligimdan shu soha ichidaman, kitoblar orasidaman desam bo'ladi. Ehtiyoj qanchalik bor deyiladigan bo'lsa, ehtiyoj katta chekka hududlarda kutubxonalarga. Men o'sha tajribamdan ko'rdim bu narsani, kuzatdim, bildim. Avvalambor menda kutubxona ochmasdan oldin ishonch bo'lsa-da, lekin bunchalik darajada gavjumlik, bunchalik darajada ehtiyoj bor umuman kutmagandim. Ochilgandan keyin ko'rdimki, yoshi kattalar, umuman 7 yoshdan 70 yoshgacha hammada juda ham katta ehtiyoj bor va muammolar ham yetarlicha, muammolar nima desam bo'ladi. Mana hozir o'rtamizda gaplashyapmiz-ku, normativ hujjatlar qilinishi kerak, qilinmayapti. Hozir bir-birimizga savol beryapmiz, to'g'rimi? Eng katta kutubxonalar haqida bir-birimizga savol beryapmiz. Qanday bo'lish kerak o'zi? Bunday bo'lish kerakmi, shunday bo'lish kerakmi? Xuddi shu savollar kutubxona tashkil qilmoqchi bo'lgan chekka hududda yoki bir tasavvur qiling, hech qaysi bir tashkilotda yo'q. Na mahalliy tashkilotlardan, na mahalla idoralaridan, na hokimliklarda yoki bo'lmasa viloyat hokimliklarida hech kimda yo'q va bu mas'uliyatni hech kim o'ziga olishni ham xohlamaydi. Aynan shu tizimsizlik juda ham qattiq qiynadi meni boshida va men qatori shu mahalla kutubxonalarini tashkil qilayotgan tashabbuskorlarni ham qiynayapti deb o'ylayman. Murojaatlar juda ham ko'p joylardan bo'ldi. Yozishadi ijtimoiy tarmoqlar orqali. Shuni bilamanki, hammasi ilk qadamda yo'q to'xtaydi. Ilk muammoda yo'q to'xtaydi. Chunki bu haqda biron ularga ishonchli ma'lumot bera oladigan, tizimni ko'rsatadigan, yo'l ko'rsatadigan hech qanday bir ma'lumot yoki nizom yoki normativ yo'q. Shuning uchun endi bu fikringizga qo'shilmayman, men Shahnozoxon. Siz shu tizimdan xabaringiz yo'q bo'lishi mumkin. Bu tizim bor, bizda bosqichma-bosqich bu narsa yo'lga qo'yilib kelinyapti. Misol uchun haqiqatan 17-yilgacha axborot kutubxona sohasi bo'yicha vakolatli organ bo'lmagan. Vakolatli organ yo'q edi. Dastlab matbuot axborot agentligi, undan keyin axborot ommaviy kommunikatsiya agentligiga aylantirilgach, uning negizida vakolatli organ etib belgilangan. Bizda yana savol paydo bo'ladi. Kutubxonalar vakolatli organ nima qilib beradi o'zi kutubxonalarga? Nima qilib beradi? Yoki shaxsiy kutubxona tashkil qiladigan odamlarga nima qilib beradi? Faqat uni metodik shartlarni belgilab beradi, tartiblarni belgilab beradi, xolos. Ana u ham muhimda lekin. Muhimda, muhim albatta. Gapingizni bo'laman, noto'g'ridir balkim, lekin muammo mani undan xabarim yo'qligidami? Balki mani xabarim yo'qdir, rostdan. Xabarim yo'q bo'lsa, men mahalla idorasiga avvalambor yuzlandim. Men shunaqa mahallada kutubxona, shaxsiy kutubxona emas, mahallam bolalari uchun kutubxona tashkil qilmoqchiman. Nima asos bor, nima tartibda men qilay, menga biron yordam kerak, yo'l-yo'riq kerak. Chunki men undan oldin 5 yil chet elda edim va kelishim, balki mani xabarim yo'qdir dedim rostdan. Ularning ham xabari yo'q va albatta hokim tuman hokimligiga uchrashdim. U yerda ham hech qanday narsa yo'q. Balki mani xabarim bo'lmasa, ularning xabari bo'lishi mumkin edi. Ya'ni murojaat qilyapti. Buni yechimi uchun shunchaki Google da, Yandex da kutubxona ochish uchun nima qilish kerak degan savolni 5 ta javobi chiqsagina yetarli ma'lumchi. Tadbirkorlik subyektini tashkil qilish uchun bugun kunda eng qulay davlat xizmatlari agentligiga borasiz. Kutubxona eng oxirgi nimasida kutubxona bilmasak, undan ko'ra kreditga konteyner oling, 30 million turibdi, oling konteyner. Shundoq qiling, deshti menga. Avokani vakiliga borib kelish kerak edi. Yo'q, kreditga konteyner olib qiling deydi kutubxona. Voy baraka topgur, mahalla kutubxonasi qilmoqchiman-ku, mahalla bolalari uchun. Nimaga men konteyner olishim kerak? Tuman axborot kutubxona markaziga kirganmisiz? Albatta. Kirib ulardan so'radingizmi? Ha, ularda ular aytish mumkin edi sizga kimga murojaat qilay, milliy kutubxonaga. Bizi bosh respublikadagi bosh metodik markaz hisoblanadi kutubxonalar uchun. To'g'ri, bizda hali ham qonunchiligimizda bo'shliqlar bor. Shaxsiy kutubxona, masalan, men uyimda tashkil qilmoqchiman. U qanaqa maqom beriladi unga? Siz yuridik maqomingiz yo'q, siz jismoniy shaxssiz. Qanaqa maqom beriladi? Hali tartib ishlab chiqilmagan bu narsa yo'q.
qo'shiqlarimiz bor. Lekin kutubxonani tashkil qilishingiz, uni faoliyatini yo'lga qo'yishingiz bo'yicha hamma normativ huquqiy hujjatlarimiz bor. O'zi joyini olib ochaverish kerak, o'zlari kelishadi xabar topib keyin. Ijtimoiy tarmoqqa ham chiqish kerak. Ko'proq televideniyaga ham chiqish kerak. Biz shunday qildik. Shahnoza, sizlar kabi odamlar, kitob jonkuyarlari endi birinchisizlarda, birinchilarga har doim qiyin bo'lgan. Siz ikki barobar haligi fidoiy odamsiz va sizga o'xshaganlar ko'payayotgani quvonarli. Studiyaga Xalq banki matbuot kotibi Gulnoza Alimovani ham taklif etganmiz. Kitobxonlik loyihalarini kuzatsam, bir uchi albatta siz ishlayotgan bank nomiga bog'lanadi. Eshitishimizcha yangi loyihalar ham boshlangan, shundaymi? Qanday loyihalar ustida? Rahmat taklif uchun. O'zini hurmat qiladigan har qanday kompaniyalar zamonaviy dunyoda, deylik, butun dunyoda o'zining ijtimoiy mas'uliyatini nimadadir aks ettiradi. Yoki faolligini. Aynan shu maqsadda, ya'ni Xalq bankini missiyasi 2025-yilga qadar qo'ygan o'z oldiga strategiyasidan maqsadi O'zbekiston xalqiga eng yaqin bankka aylanish ekan. Bu nafaqat moliyaviy xizmatlar ko'rsatish borasida, balki har jabhada bo'lishini maqsad qilganmiz va shularni ichida eng deylik xalqqa ko'p foydasi tegadigani bu kitobxonlik. Shuning uchun bizni ayni damda mutolaa loyihasi bilan hamkorligimiz ham, mahalla kutubxonalarini tashkil etishdagi ishtirokimizni ham aynan shu xalqqa yanada foydaliroq bo'lishda va bu nafaqat moliyaviy nuqtai nazardan bo'lishda deb ko'ryapmiz. Kuzatishlarim oxirgi bir yilda Xalq bankiga bo'lgan simpatiyaning, ya'ni loyallik deylik, ijobiy tomonga o'zgarishida shuni bir qismi bevosita shu loyihalarga ham bog'lanyapti. Nazarimda odamlarimiz ko'p kitob o'qimay qo'ydi deb nolib o'tirishning davri o'tgan. O'qish uchun sharoitni yaxshilasak, ular albatta o'qiydi. Bu fikrning isbotini Respublika bolalar kutubxonasi qayta ta'mirlangach, uning qay darajada gavjum bo'lganidan ko'rish mumkin. Lavhada ko'ramiz. Uzoq tarixga ega Respublika bolalar kutubxonasi o'tgan 2023-yil yangidan ta'mirdan chiqqan bo'lib, bugun zamonaviy qiyofada kitobxonlarni o'z bag'riga olmoqda. Bu yerda barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin. Yangilangan qiyofadagi ushbu kutubxonada farzandini olib kelgan ota-onalar uchun ham maxsus kitob bo'limlari mavjud. Bu yerda hattoki hali yoshga to'lmagan bolalar uchun ham kitoblar bor. Qo'limdagi kitob aynan shu kitoblar sirasiga kiradi, ya'ni maxsus ovoz chiqarguvchi kitob hisoblanadi. Ushbu kitobda turli xil hayvonlar bo'lib turib, ushbu hayvonlarni ustini silasangiz, turli xil ovoz chiqaradi. Masalan uchun, ayiqni ustini silasangiz, ayiqni ovozi yoki mana bu bo'rini ustini silasangiz, bo'rini ovozi chiqadi. Bu bilan o'sha yosh bolalar hayvonlar qanday ovoz chiqarishni bilib olishadi. Va bundan tashqari biz bilamiz, hozir yosh bolalar telefondagi turli xil o'yinlarni o'ynashni juda qiziqishadi va shu o'yinlarni o'rnini bosuvchi aynan mana bunday kitoblar ham bor. Bundan tashqari kutubxonada coworking maydonlari, raqamli kontent bilan ishlash studiyasi, musiqa va kompyuter sinflari, mini tipografiya hamda ovoz yozish studiyalari mavjud. Haftaning shanba va yakshanba kunlari bolajonlar uchun mahorat darslari o'tkaziladi. Biz bu yerga o'z farzandlari bilan kelgan ota-onalarni suhbatga tortdik. Bu yerga farzandingiz bilan ko'p kelib turasizmi? Ha, pastga har hafta kelamiz. Kutubxonani kitoblar bazasi juda ham katta. Mana 3 ta farzandim bor. Uchalasining yoshi turlicha va ularga mos keladigan kitoblarni ham topishim mumkin. Kutubxonaga rostini aytsam, bugun birinchi marta keldim. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib, qiziqib, bolamni olib keldim. Bu kutubxona bolalar kutubxonasi deb nomlangan bo'lsa ham, mana bolangizga har xil kitoblarni ko'rsatib, o'zingizga mos kitoblarni ham, psixologik kitoblarni ham ko'rsa bo'lar ekan. Oila va bola haqida qanaqa kitoblar xolasanglar, hammasi bor ekan. Bu yerga ko'p kelib turasizmi? Oldin ko'p kelardim. Orada uzilish bo'lib qoldi. Endi yana keldim, lekin hozir juda ham o'zgarib ketibdi. Zamonaviy, har qanday talablarga javob beradigan bo'libdi. Kitob o'qishni yoqtirasizmi? Ha, juda yoqtiraman va men bu yerda ko'p kelib turaman. Akam yoki ukam bilan yoki kattalar bilan. Menga eng yoqadigan kitoblar bu Harry Potter va Sarguzashtlar. Bu
Mana bu kitob javonlarda 20 mingdan ortiq kitoblar mavjud bo'lib, hattoki ko'zi ojizlar uchun ham maxsus kitoblar bor. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, ushbu kitobxona ta'mirdan chiqqaniga 1 yil bo'lgan bo'lsa, ushbu vaqt oralig'ida 150 mingdan ortiq kitobxonlar tashrif buyurishgan. Haqiqatan ham hozir biz ko'rgan lavhadagi holatni kitobxonlik, kutubxonachilik borasida so'nggi yillarda amalga oshirilgan eng namunaviy loyiha desak adashmaymiz. Zato bizda Bunyodkor stadioni bor degandek, afsuski bunaqa sharoitli kutubxonalarimiz soni juda ham kam. Studiyamizda rasmiylar bor, respublikamizdagi kutubxonalar ahvoli qay darajadaligi haqida tahlillar bormi bizda? Kutubxonalar bo'yicha biz bu yil fevral, mart oylarida 14 ta hududni o'rganib chiqdik. Barcha tizimdagi kutubxonalar hammasini yaxshi deb bo'lmaydi, lekin yaxshilari ham bor. Buni tan olishimiz kerak. Ayniqsa oliy ta'lim muassasalari huzuridagi axborot resurs markazlari bugungi kunda juda zamonaviy jihozlangan va adabiyotlari ham yetarlicha, yangi adabiyotlar bilan to'ldirilib borilishi ham, ularda yaratilgan qulayliklar, shart-sharoitlar ham bir namunali tarzda qilingan. Asosan oliy ta'lim muassasalarida. Raqobat muhiti yaxshi shakllandi-da, shuning uchun ham juda avtomatlashgan. Yoshlar bo'ladi, endi asosan studentlar, talabalar bo'lganligi hisobiga o'ziga o'ziga xizmat ko'rsatish texnologiyalari ham joriy qilingan juda ko'plarda chet ellikdan qolishmaydigan darajada universitetlarimiz aremlarni tashkil qilib qo'yishgan. Bizda og'riqli tomonlarimiz ham bor. Misol uchun maktab kutubxonalarimizda shart-sharoitlar yaxshi emas, tan olishimiz kerak. Chunki biz dastlab shu farzandlarimiz maktabdan boshlaydi kitobxonlikda, kitob olib o'qishdi. Ularda shart-sharoitlar yaxshi emas tomoni bittasi yangi badiiy adabiyotlar bilan to'ldirib olish tizimi yo'qligi. Vaholanki mavjud qarorlarda belgilab qo'yilgan mahalliy hokimliklar tomonidan, umuman vazirlik tomonidan doimiy badiiy adabiyotlar bilan to'ldirib borish vazifasi yuklatilgan. Shunday bo'lsa-da, aksariyat maktablarimizda badiiy adabiyotlar so'nggi yillarda to'ldirib borish tizimli yo'lga qo'yilmagan. Viloyat, tuman kutubxonalari biz axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tizimiga qaraydi. Bular tuman kutubxonalari 19 yilda prezident qarori bilan tashkil qilindi. Bugungi kunda bosqichma-bosqich hozir ta'mirlash, yangi binolar bilan ta'minlash ishlari olib borilyapti. 30-40% tashkil qiladi. Talabga javob beradigan zamonaviy jihozlangan kutubxonalar soni 30-40%. Buni ochiq tan olishimiz kerak. Lekin ikkinchi tomonni ham hisobga olish kerak. Yuqorida ta'kidlaganingizdek, bitta tuman kutubxonasini tashkil qilish uchun, yangi bino qurish uchun yetarlicha mablag', kattagina mablag' talab qilinadi. Lekin bugungi kunda 50%dan ortiq tumanlarimizda ahvol juda yaxshi emas. Mahalliy hokimliklar munosabati juda muhim. Mana hozir Aromaddon Rasulovich aytgan o'sha 40% kutubxonalari tuman shahar markazlarida tashkil etilgan kutubxonalarga mahalliy hokimliklar munosabati bilan bo'lgan. Ular juda ham shinam, yorug', har tomonlama sharoitlarga ega bo'lgan kutubxonalarda bugungi kunda joy yetkazib berolmayapti. Masalan, ayrim tumanlarimiz bor, haqiqatda tuman shaharlarda kutubxonalar qayerda joylashganini ham hatto bilishmaydi. U kutubxonalar qaysidir tashkilotni ichida o'tirishibdi. U tashkilotni ichida o'tirgani uchun u kadastr hujjati bo'lmasa moliya pul bermaydi, u fondini o'z-o'zidan to'ldira olmaydi, moddiy texnik bazasini mustahkamlashga harakat qiladi, vaqtincha yashayotgandek yashashyapti-da. Masalan, hududlarda biz maqtanib ko'rsatadigan tuman shahar kutubxonalarimiz bor, haqiqatda shart-sharoiti bilan bor. Ayrim hududlarimiz bor, haqiqatda achinarli holatda ular kutubxona jalb qilish o'rniga qochiradi foydalanuvchilarni. Undan ko'ra men uyimda o'tirib o'qiganim yaxshiroq yoki uzoqroq bo'lsa ham boshqa hududga borib o'qiganim yaxshiroq degan joylarimiz ham. Eng achinarli tomonimiz ham mana shu bo'lib qolyapti. Mahalliy hokimliklarga belgilab berilgan prezident qarorida ham aynan mahalliy hokimliklarga berilgan mana shu tomonini qo'llab-quvvatlash ular tomonidan munosabat qay darajadaligini tahlillar ko'rsatib turibdi. Hamdaga bu hokimliklar hokimga bog'liq. Yo'q, qaranglar, agar deylik ikkalovini bir-biri bilan uchrashtirib qo'ysa bo'lmaydimi? Qayerdadir kimdir kutubxona tashkil qilmoqchi. Joy ololmayapti, hujjat qilolmayapti, boshqa qilolmayapti. Xuddi o'sha joyda bitta abgor kutubxona bor. Shu odamga olib mana shu
kutubxonani o'zingiz epaqaga keltirib o'zingiz yuriting bo'ladi desa bo'ladi-ku. Hozir bizlar xususiyni birlashtirib bo'lmaydi-da. Bularni gaplariga men aytmoqchiman. Joylarda milliardlab sarflab kutubxonalarni tashkil qilib qo'yibdi, lekin tizim yo'q. U joyda shtat yo'q. Uni saqlashi kim tomonidan amalga oshiriladi, u yo'q. Tashkil qilib bo'lgandan keyin o'ylanyapti-da. U oldindan aytganingizdek birlashib idora, muassasa, tashkilotlar, ijtimoiy qatlam birlashib harakatda menimcha yechim to'g'riroq bo'ladi. Shunchaki axborot kerak, shunchaki odam kutubxona tashkil qilish uchun qayerga boray degan savoliga. U savolga javob berdi. Qidiruvga berib, yo'q, yo'q. Javob bersa, deylik, hokimiyatni qaysidir bo'lima uchrashsa, keyin ketamiz. Va u aytsa-ki, mana bu yoqda tashlandiq kutubxona bor, yo'q, ta'mir talab bor. Mana shuni oling, xohlang siz yuriting, savobi sizga bo'lsin, hammaga yordami tegsin desa bo'ladi. Mana huquqiy asos yaratilyapti deyilyapti. Biz mana bunday ko'rsatuvlarni olib chiqyapmiz efirga. Biz poytaxtimizda joylashgan Fanlar akademiyasi kutubxonasidamiz. Ushbu kutubxona 1979-yilda tashkil topgan bo'lib, 4 milliondan ortiq kitob mavjud va ushbu kutubxonada hozirgi kunda 45 yil deganda qayta rekonstruksiya ishlari amalga oshirilyapti. Qaror e'lon qilinganida Toshkent shahrida Janubiy Koreyaning Inha universitetini tashkil etish to'g'risidagi qaror. Ana shu qarorni bitta bandi bizni kutubxonamizga tegishli, ya'ni kutubxonaning fasadini remont qilish. Butunlay ko'rinish boshqacha edi kutubxonani. Va 2014-yildan beri biz kutdik. Chunki biz 10 yil davomida biz sovuqni sovuq demadik, qorni qor demadik. Shakkalar o'tib ketdi, yomg'irlar o'tib ketdi. Bunga ham qaramadik, ishimizni to'xtatmadik. Asosiy fonda ilmiy adabiyotlar tashkil etgan ushbu kutubxonaga nafaqat o'zbek kitobxonlari, balki Hindiston, Pokiston, Yaponiya, Xitoy, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston kabi mamlakatlardan ham tashrif buyurishadi. Xo'sh, ular kutubxona sharoitidan qay darajada qoniqishgan? Asosiy e'tirozlari nimadan bo'lgan? Qachon sharoit qilib berasizlar? Qachon isitib berasizlar? Qachon bunaqa ahvoldan chiqasizlar degan? Bu bizga bog'liq masala. Biz kutubxonamizdan foydalangan kitobxonlar birinchidan bizni ahvolimizni tushunishdi. Chunki biz shunga majbur edik. Bugungi kunda Fanlar akademiyasi kutubxonasida O'zbekistondagi boshqa kutubxonalarda bo'lmagan noyob turdagi bir nechta bebaho asarlar mavjud. Masalan, Washington universitetidan keltirilgan 10 tomdan iborat bo'lgan Avestoning yagona nusxasi saqlanadi. Tarixiy ahamiyatga ega bu kutubxona, chunki 33-yildan beri adabiyotlar to'plangan. Adabiyotlarimizni qarasangiz, 1,5 mingta noyob nusxadagi adabiyotlar bor. Gugurt qutisiga sig'adigan Qur'onlar nashrlari bor. Ya'ni 17-asr, 18-asrga taalluqli Rossiyadan kelib qolgan kitoblar bor. Bular juda katta lug'atlar, ensiklopediyalar. 1968-yilda agar O'rta Osiyoda nashrchilik ish boshlangan bo'lsa, ana shu paytda nashr qilingan asarlardan ham bor. Mutasaddilarning bergan ma'lumotiga ko'ra, Fanlar akademiyasi kutubxonasining yangidan ta'mirlangan ko'rinishi joriy yilning oktyabr boshlariga topshirilishi rejalashtirilgan. Kutubxona qurgan tadbirkor kitobxonlik loyihalariga milliardlarni ayamayotgan banklarimiz haqidagi fikr va lavhalarni ko'rgan tomoshabinda kitobxonlikka qiziqtirish uchun menda bunday sharoit, mablag' yo'q deyishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda farg'onalik ko'chma kutubxona tashkil qilgan ayol haqidagi videolarni ko'rgach fikringiz o'zgaradi. Biz bu insonni topib, ularni fikrlarini oldik. So'nggi yillarda kutubxona, kitobxonlikka aloqador ijtimoiy loyihalar, kreativ targ'ibot usullar ko'payib bormoqda. Buxoroning Chekka Olot tumanida tashkil etilgan kutubxona, bloger Dima Qayumning Farg'onadagi mashhur jamoat kutubxonasi, ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan tashkil qilingan kitob uychalari kabi foydali loyihalar shular jumlasidan. Farg'onalik o'qituvchi Buvaydaning eng chekka qishloqlaridan Yangi hayot mahallasidagi maktab direktori Nargiza Shamsiddinovna. Qahramonimiz ijtimoiy tarmoqlarda anchayin mashhur. U ko'chma kutubxona tashkil qilib, barchaga kitob ulashayotgani aks etgan video tarmoqlarda ancha ommalashgan edi. Biz Nargiza opa bilan bog'lanib, loyiha haqida fikrlarini oldik. Skuterga aynan ko'chma kutubxonani tashkillaganman. Tumanimizdagi eng chekka hududlarga kitob tarqatishni yaxshi ko'raman, lekin shu kunga qadar biror marta tarqatgan kitoblarimni qaytarib olmaganman. Qayerga borib qolsam, aytaylik shifoxonagami,
یکی تمد دخانه گمه، بانک گمه سیز منگه اوتگن گلر کتابونو برگنسیز سیز منگه ایساجان سلطانونو الشیر نوایی کتابونو برگنسیز شنقا گپلر ده چیتادیم یعنی اوزم تنمیم اولاده لیکن اولر منو تنشاده باشده برینچ کورگن کوز و برینچ اشتگان قلاق ایرش دویلگن کلگلرم بوگن har xil vaziyatlar bo'lgan, keyin odamlar kutadigan, ko'rganda qo'l ko'tarib, menga ham kitob berib keting deb aytadigan, keyingi safar kelganda mana kitobni topishda iloji bormi deb aytadigan kitobxonlarimiz ko'paydi. Bundan juda ham xursandman. Tarqatilayotgan kitoblarga mablag'ni topish, tashkillash boshida nihoyatda qiyin bo'lgan. Eng ko'p yordamni aholi bergan. Nargiz opa misolida ko'rish mumkinki, yoshlarni kitobga, kitobxonlikka jalb qilish uchun milliardlab mablag'lar, yuzlab jamoa, katta-katta binolar shart emas, shunchaki xohish va fidoilik bo'lsa yetarli. 4-5 yildan keyin ham shu davrada yig'ilib, bizda kutubxonalar yetarli emas, yoshlar kitob o'qimaydi, bunga sharoit yo'q deb gaplashib o'tirmasligimiz uchun bugun o'zi nimalar qilishimiz kerak? Yoshlar kitob o'qimaydi deyotganlarni o'zlari kitob o'qimayapti nazarimda. Shart-sharoiti bor, joylashuvi yaxshi kutubxonalarda joy topib berib bo'lmayapti. Hozir yoshlar kitob o'qiyapti. Kutubxonalar soni haqiqatda yetarli emas. O'zi kitob o'qish ma'lum bir ma'noda trendga aylandi yoshlar orasida. Hozir har qadamda qo'lida kitob bor yoshlarni ko'ryapmiz va buni hech kim uyatli holatdek qaramayapti. Oldin masalan bizning paytimizda o'x botanik deyishardi-da, kitob o'qib o'tirgan bolalarni ko'rib. Hozir tengdoshimga tavsiya qilib, bir-biriga tavsiya bilan o'qishyapti. Uyda ota-onalar bolasiga kitob o'qi deb o'zi telefonda o'tiradigan bo'lsa, u bola hech qachon kitob o'qimaydi. Aniq davlat dasturi ishlab chiqilishi kerak. Masalan, o'zimizni yaqin qo'shni Rossiyada ham 5 yillik, 10 yillik dastur ishlab chiqiladi. Ishlab chiqilgan, hozir ishlayapti. Model kutubxonalar tashkil etilgan. Modelni biblioteka deyiladi. Har bitta hududda bittadan kutubxonalar tashkil etib boriladi. Bu aniq tizim bor, aniq dastur yaratilgan. Davlat tomonidan qaysidir ma'noda mablag' ajratiladi. Bolalar kutubxonasi haqida juda yaxshi lavha bo'ldi. Shu kutubxona bizga ham juda yoqadi. Lekin kutubxonaga borish uchun biz yakshanbani kutamiz va borganimizda qaniydi u yoqda odam sal kamroq bo'lsa deb bizga ham joy yetsa degan fikr bilan. Nega shu masalan bolalar kutubxonasini siz aytgan model yo namunaviy shaklda olib har bir tuman markazida shunaqa kutubxona bo'lsa, bizi bolalar maydonchasiga bolalar bo'limi bo'lsa, bolalar maydonchasiga har bitta bola uchun soatiga 50 ming, 100 ming pul to'lab, 1 soat shu yoqqa kirityapmiz ko'p bolalarni. Ya'ni shu kutubxonaga ham pullik bo'lsa ham kirityapmiz. Bolalar maydonchasiga ular o'ynashi uchun bolalar kutubxonasida vizual xuddi maydonchadagidek chiroyli va u yerda kitob o'qishga birga o'tirib o'qishga sharoit bor. Men masalan bolalarimni olib kirgan bo'lardim. Menga nisbatan o'sha shahar markazidagi bolalar kutubxonasidan ko'ra yaqinroq joyda bo'lsa, men begim kuni ham oborardim, faqat yakshanba kuni emas. 8-6 yoshli bola ham bora oladigan masofada kichkina bo'lsa ham kutubxona bo'lishi kerak. Bu talabga esa bizning har bitta mahalla idoramiz bor. Mahallalar hududida, ya'ni kelib chiqadiki, mahallalar hududida kichkina bo'lsa ham o'sha erkin muhitga, zamonaviy muhitga ega bo'lgan kichkina bo'lsa ham kutubxonalar bo'lishi kerak va undan keyin tuman markazidagi kutubxonaga munosabat o'zgaradi, viloyat markazidagi kutubxonaga va qarayapsizki, umuman kitobxonlik shakllanadi. O'sha kutubxona fondini to'ldirishda davlat xaridlari to'g'risidagi qonunchilikka ham ozgina o'zgartirish kiritish kerak. Bugungi kunda sotib olish o'zi arzimagan puli bo'ladi, yiliga 500 ta 1000 ta kitob oladi, lekin shu kitobni olguncha ularning sarsongarchiligi, to'g'ri, tadbirkorlik bugungi kunda bozor iqtisodiyotining talabi, hamma qatnashishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Lekin shu kitobga kelganda istisno qilish kerak. Ozroq bo'lsa ham yengillik berishimiz kerak, chunki yangi adabiyotlarni yetkazib berishda o'ziga yarasha qiyinchiliklarimiz bor. Yaxshi kitobni hamzaga chiroyli kutubxonada o'qish. Mana bu bir ideal uyg'unlik deb aytgan bo'lardim. Biz bugun muammolar haqida yetarlicha gaplashdik. Ekran qarshisidagi tomoshabinlarga esa har qanday muammolarga qaramay kitob o'qishdan to'xtamaslikni so'rab qolardim. Unutmang, kitob o'qishdan to'xtagan millat taraqqiyotdan ham to'xtaydi. Biz juda ham yaxshi ko'ramiz buyuklarimiz bilan faxrlanishni, haligi ajdodlarimiz bilan g'ururlanishni. Lekin ishoning, bugungi kunda xuddi shunday buyuklar har zamongidan ko'ra ko'proq kerak bizga. Va aynan buyuklarning agar buyukligi sirini
kashf qilmoqchi bo'lsak, ular tungi klublarda yoki qandaydir bir maishat o'tkaziladigan joylarda emas, aynan kutubxonalarda, kitoblar orasida shakllangan. Biz ishonamiz bir kun kelib hammasi bugungidan ham yaxshi bo'ladi, faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugunga yetarli.